Compound B taqdim etadi. Ehud Blayberg mahsuloti. Isaac Florentino filmi. Bosh rolda Scott Atkins. Qadimgi Yaponiyada samuraylar deb atalgan askarlar bo'lgan. Bu xizmatdagi odam ma'nosini anglatgan. Samuray o'z sohibidan judo bo'lganda uni Ronin deb atashgan. Ayrim Roninglar boshqalarga ko'maklashuvchi darbadarga aylansa, boshqalari quvg'in qilingan. Ayrimlari esa uni siham bir siham edi. Meksika, Sonora shtati, Hermosillo. Rahmat. Mana ol. Nechinchi qavat? Afsus, buni bilolmaysan. Hey, nima gap? Hozir tez yordam chaqiraman. Tepada bittasi hammani o'ldiryapti. Nima gap? Aytdim-ku, ashaddiy qotil ekan. Qara. Ha, to'g'ri. Bu yoqni ham qara. Yo, toba. Hech kim yo'q-ku. Bu yoqda-chi? Yo'qmi? Yo'q. Ana u, ana. Ketdik, ketdik. Och, opinim. Agar u yaralangan bo'lsa yoki sen unga aqalli bir marta qo'lingni tekkizgan bo'lsang, hammasi uchun javob berasan. Tushundingmi? Unga qo'l tekkizmadim, chin so'zim. Hech kim qo'l tekkizmadi. Kelly, bu men tog'ing Coltman. Meni eslaysanmi? Seni uyga olib ketgan keldim, qizim. Yaralanmadingmi? Yaralanmadim. Ishonching komilmi? Hech kim senga hech qanday ziyon yetkazmadimi? Yo'q, iltimos. Meni shunchaki bu yerdan olib keting. Axir aytdim-ku, unga hech kim tegmagan deb. Shuning uchun yengil tan jarohati bilan qutulib qolasan. Qani yurchi. Endi hamma yoq tinch.
İltimos, hozir ko'zingni yumib olishing kerak bo'ladi, maylimi? Yaxshi. Tashqarida yoqimsiz narsalar bor. Endi ketdik. Yaxshi. Yur, bo'ldi. Yaqin masofa. Rollarda Nik Chinland. Тони Перес, бабушка наша. Аризона штата, Санта-Крус округа. Рахмат сізге. Şu adamlar. Nega meni o'g'irlab ketishdi? Buni otangdan so'ra. O'g'ay otamdan. Ha, o'g'ay otang. Jiyan, akang uchun qasos olishing kerak. O'sha ablah yo'q joydan paydo bo'lib kutilmaganda hujum qildi. Hech kim yo'q joydan paydo bo'lmaydi. Ko'nglim sezyapti, buni ortida boshqa kartel turibdi. O'zimiznikilardan hech kim bunga botina olmasdi. Ana u qiz. Kim o'zi? Nagolisdagi vositachimizning qizi.
O'g'il Trayvels nima? Ha. Uni bizga jo'natgan oxirgi xaltasi bo'sh chiqibdi. Shunda Viktor u bizni to'nadi degan xayolga borib qizini o'g'irlab keldik. Bizni kim to'nasa, biz ham uni to'naymiz. Osh. Keyin o'g'il molni yo'qotib qo'ydim dedi. Jiyanimiz buni bekor gap dedi. Shuning uchun qizni ushlab turishga qaror qildik. O'g'ilni qo'rqitmoqchi edik. Axir, qizini juda yaxshi ko'radi-ku. Bu yerdagi qizlarni o'zi akamning ortidan chopib yuradi. O'sha qiz nega kerak bo'lib qoladi? Tushunarsiz. Uni nimasi muhim ekan? Nimalar bo'lganini hozir aytdim-ku. Uni ushlab turmoqchi bo'ldi. Shuning uchun qamab qo'ydi. Shunday. Demak, o'sha qizni xonaga qamab qo'ygach, xonani qulflab, kalitini taqinchog'idagi flesh xotiraga qo'shib, o'zining bo'yniga ilib olgandir-da. Esimda yo'q. Esingda yo'qmi? O'zi qani? Menimcha o'sha ablah olib ketdi. O, endi u aybdor bo'ldimi? Sencha? Men qochib ketdim. Hech qisi yo'q. Buni tushunish mumkin. Chinakam jangchi o'z safdoshi va yaqinlarini o'ldirishayotgan payt zinhor qochib ketmaydi. Makridi. Hayli. Onajon. Ey xudoyim. Omonmisan qizim? Sendan xavotir oldim. Ular senga zarar yetkazmadimi? Yo'q, men yaxshiman. Yaxshi. Rahmat. Boshqa hech kim buni epla olmasdi. Buni sen yo o'sha pastkash ering uchun qilmadim, faqat shu qiz uchun qildim. Ammo asosiysi olib kelding. Rahmat. U yoqda yangi do'stlar orttirdik. Qadimay ko'rgani kelishadi. Shunday ekan, hoziroq narsalaringizni yig'ishtiring. Yomon odamlarni ushlayapsizmi, dada? Shuni harakatidaman. Bilmasiz, eng zo'r politsiyachisiz. Xolos Alvestan, endi ketishim kerak, lekin kechqurun uyingda ko'rishamiz, maylimi? Seni yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Garsiya. Endi hammasi Viktor orqali bo'lyapti deb o'ylagandim. Viktor o'ldi. Bundan juda afsusdaman, senyor Garsiya. O'zi qalsa o'yinda boshidan o'q yedi. Uni qo'yibdir. O'l Trainelsni uyda mehmon bor shekilli. U bilan shu haqda gaplashmoqchiman. Sizga hurmatim baland, senyor, lekin boshqa bunday qila olmayman. Bizdan hali ham pul olyapsanmi? Ha, unda hurmat o'z yo'liga, Sharif. Men senga qorbobo emasman, sizdan o'g'ina, bizdan bugina degan gapni mag'zini chaqolsang kerak. Qulog'im sizda. O'g'ilni oldiga borishing kerak. Agar uyida bo'lsa, u bilan mehmonini hibsga olasan. O'g'ilni qizi ham kerak, lekin hammasini tezlashtirish lozim. Aks holda bu ish bilan o'zim shug'ullanaman. Xo'p, kelgan mehmon kim ekan o'zi? Hozir senga rasmini yuboraman. Bu Colt Macready. Coltni qaynukasi. Uni taniysanmi? Ha, bilaman. Askar edi, lekin o'zini bir necha yildan beri hech kim ko'rmagan. Qochib ketgan deyshardi. Xo'p. O'sha odam meni yigitlarimni o'ldirdi. Asosiysi jiyanim o'lib ketdi. Endi undan o'zim
qasos olaman. Koltan amaka. Ha. Men sizga toza kiyim olib keldim. Rahmat. Bilasizmi, sizni deyarli eslolmayman. Ko'p vaqtimni chet elda o'tkazdim. Faqat bir marta ovga chiqqanimiz esimda. Shuni eslaysanmi? Ha, bizga kiyka ulab bergandingiz. Ha, o'sha paytlar otang tirik edi. Ko'p narsalar hali bo'lmagandi. Vaqt ham yo'q edi. To'g'ri, lekin meni ham tanlash uchun imkoniyatim yo'q edi. Ko'rgulik deb shuni aytishadi. Опытмас картеля. АКШ ва Мексика чегерасы. Ногалес. Seni nima jin urdi, Anjela? Aytgandim-ku, unga qo'ng'iroq qilmasliging kerak edi. Endi qanaqa mashmashaga aralashib qolganimizni bilasanmi? Biror narsa qilishim kerak edi, Volt. Seni qochib ketdi, endi hech qachon qaytmasa kerak deb o'yladim. Qolaversa, meni nima aybim bor? Ular bilan ham tavo bo'lgan sensan. Nimaga shama qilyapsan? Menda hammasi nazorat ostida edi. Siz aqlli o'zingizni ham boshqara olmaysiz. Mashinaga o'tiringlar. Hoziroq ketamiz. Sen bilan hech qayoqqa ketishmaydi. Yo'q. Uni qaytarib kelaman deb u yoqda qancha odamni bir yoqli qilding? Xo'sh. Endi bu yer juda xavfli. Hammamiz o'lib ketamiz. Quloq sol. Opam bilan qizi bu yerdan butunlay ketadi. Endi ularni hech qachon ko'rmaysan, o'qitaymi? Hey, menga qara. Ular meni olgan deb o'ylagan narsalarini allaqachon qaytarib berdim. Sezib qolishadi deb o'ylamagandim ochig'i. Hammasini qaytarib berdim. Ular ham uni qaytarib berishlari kerak edi. To'g'ri, lekin bunday qilishmadi. Hammasiga sen aybdorsan. Meni umrimni xazon qilganing kammidi? Anjela. Gapimni eshit. Uni qaytaraman deb aytdim-ku. Menga ishonishing kerak edi. Men bu yerga sen uchun qaytib keldim. Ikkalangiz uchun. Shunday ekan, endi tezroq ketaylik. Harold. Biz ketyapmiz. Yaxshi qol. Yur, Heli. Bu baribir to'g'ri emas. Axir bu o'z uyimiz. Bu haqdan u kaltafahmga tegmasdan oldin o'ylashing kerak edi.
Men ayblashga qanday jur'at qilding? Bu yo'q bilmaganda gapirma kerak emas. Bilarding. Balki hammasini emasdir, miridan sirigacha emasdir balki, lekin sen ahmoq emassan. Ha. Menga uylandi-yu, tirikchilik qilaman deb chegaradan qora dori o'tkazib sotishga tushib ketdi. Ha. Aksincha bo'lsa bu joydan allaqachon ayrilgan bo'lardik. Bizning oilamiz bu joyni azaldan muqaddas deb bilgan. Sen bo'lsang, uni shunday ishlarga ko'z yumding. Boshqa nima qilishim kerak edi? Jeym vafot etdi va Heyli otasiz qoldi. Qabrida tinch yotsin. U yaxshi odam edi. Lekin o'zidan menga katta qarz meros qoldirdi. Hali ham to'lay olmayapman. Sen o'zing qayerda eding, Colt? Oppo. Politsiya meni bu yerda ko'rsa yaxshi bo'lmaydi, Angie. Meni ham ular bilan gaplashadigan gapim yo'q. Tezroq, u yoqqa yashirin. Bo'l. Ular qaroqchilar emas, politsiyachilar. O'zim hal qilaman. Xo'p. Agar nimadir bo'lsa, Helini olib bu yerdan butunlay jo'nab ket. Yaxshi. Rostdan hammasi joydami? Voy to'chay. Xayrli tong, Angela. Jasper. Ishlaringiz qalay? Oldiman. Bu yerda nimasi, sherif? Salom, Old. Afsuski, seni hibsga olishga majburman. Nima? Nima uchun? Bu bema'nilik. Men hech narsa qilmadim. Nega noningni yarimta qilyapsan, Kelly? Axir bir chiroyli ishlab yuribmiz. Afsuski, nonimni allaqachon yarimta qilishgan. Gapimni o'qdingmi? Qala qo'lingni ber. Ketdik. Quloq sol. Meni boshqa ko'rmaysan. Faqat ularga meni bu yerda yo'q edi deb ayt. Yo'q, yo'q. Aslida sizni bu yoqqa qaysi shamol uchirgandi, sherif? Quloq sol, sherif. Gapimni eshit. Bo'ldi, ajim bo'l, ablah. Colton qani, Angela? Qayerda u? Ukamni ko'rmaganimga ham ko'p yillar bo'ldi. Qochoqni yashirish ham jinoyat. Sizningcha Colton nima qildi, sherif? Aytishlaricha, Colt uni yollab, Sonorada kimnidir o'ldirtiribdi. Hey! Meni bunga aloqam yo'q. Uni ko'zimdan yo'qotinglar. Hammasiga o'zi aybdor. Ular qizimni o'g'irlab ketishdi. Sherif, ular yana kelishi mumkin. Nima? O'g'irlashdimi? Ha. Sherif, bu yerda nima bo'layotganini bilmayman-ku, lekin agar aytganlari rost bo'lsa, qiziga yordam berib, bu bema'nilikka chek qo'yish kerak, qizishma. Hammasi joyiga tushsin, keyin doktor Brazosni chaqirtiramiz. Callaway, White, sen sherif emassan, tushunarlimi? Boshlig'ini oldida o'z boshimchalik qilma. Qachondan beri chegara joyida nimalar bo'layotganiga qiziqib qoldik? Qon izi Santa Cruz okrugigacha yetib kelgandan beri, tushunarlimi? Seni o'king bo'lsa, u yoqda bir ikkita politsiyachini o'ldirgan. Agar o'ldirgan bo'lsa, demak shunga loyiq edilar. Colton ko'p ishlarga qodir, ammo u politsiyachini o'ldirmaydi. Buni bilasizlar. Angela, Coltni hibsga olish uchun orderim bor. Allaqachondan beri bor. Buni bilasan. Uni taniganim o'z ishimni to'xtataman degani emas. Men bu yerda qonunman. Xo'sh, u qayerda?
Axir aytdim-ku. Uni ko'rganim yo'q. O, mehmonxonada. Kult, ana u uyda. Sizlarga o'sha kerak, men emas. Ha. Ablah. Pastkash. Quloq sol. Bu yerda aslida nima bo'layotganini albatta aniqlayman. Xavotirlanma, xo'pmi? Kel. Qani ketdik. Shu yerda qolib boshingizni ko'tarmang, xo'pmi? Xo'p. Carlton, men Jasper Kelloy. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Quloq sol. Shu yerda ekanligingni bilamiz. Biz shunchaki gaplashmoqchimiz. Qani chiq, Kol. Qo'lingni ko'tarib chiq. Shunda hech kim zarar ko'rmaydi, jumladan o'zing ham. Gold, bu songa ogohlantirish. Yoningga do'st sifatida keldim. Mayli. White, Logan. Borib bu ahmoqni olib chiqinglar. Opasining aytganlari rost. U sizlarni o'ldirmaydi. Angelaning birinchi eri ham sharif bo'lgan. Gold bilan qadrdon edi. Politsiyachini o'ldirishga jur'at qilmaydi. To'g'ri, agar sotqin politsiyachilar bo'lmasa. Shuning uchun bizni chaqirdingizmi, Sharif? Siz borsangiz, o'ldirib qo'yadimi? Vayt, indamaygina o'z ishingni qil. Iltimosimga hech narsa qilmanglar. U meni kutqardi. Aniqroq o'zlariga u hech narsa qilmasa yaxshi edi. Men bu yerda, sen u yerda bor. Men kiryapman. Gold, meni ochishga majbur qilma. Yo'q. Oyi! Yo'q, otmang. Uni qaytaringlar. Tiriklay. Boring. Xo'p. Ushlaymiz. O, qani? Devarakdan ko'z uzma. Ana bu yoqda. Uning ortidan hayda. Qolga tushdik.
Agar kimdir o'g'lingizni o'g'irlab ketsa, siz nima qilgan bo'lardingiz, Jasper? Politsiya chaqirgan bo'lardim. Qani ketdik. Iltimos, telefoningni ber. Kelloy, balki endi kelishib olarmiz, ha? Quloq sol. Umuman olganda bitta odam uchun ishlaymiz, to'g'rimi? Allaqachon kelishib bo'ldim, Walt. Kelloy, qo'y senchi. Senga Coltni topib berdim. Endi meni qo'yvor. Uzr, allaqachon kelishib qo'ydim. Hech bo'lmasa senyor Garcia kelganida odamlarni o'ldirgan qotilni ushlashga yordam berganimni unga ayt. Shunday qila olasanmi? Men uchun aqalli shuni qil. Jim bo'l, Walt. Gap yigitlar, qo'lga oldingizmi? Uni ta'qib qilyapmiz, Kelloy. Izidan qolmayapmiz. Bu yerda nima bo'lyapti o'zi, Jasper? Ba'zan o'zing ishlamasang bo'lmaydi. Angela, biz xohlaymizmi, yo'qmi? Har kimning o'z vazifasi bor. Oppa! G'ildiragiga o'q uzaman. Hop, nimani kutyapsan unda? G'ildirakka ot, oynaga emas. U qayoqqa ketdi? Shu oltinchi uyda mehmon bormikan? Hozir yordamchilarim Makridini dasht oralab ta'qib qilishyapti. Natijasini kutyapman. Sharif. O'sha odam eng yaxshi jangchilarimni o'ldirdi. Seni odamlaringga pas kela olmaydi. Rayna, Krozni olib ortidan borlaring. Senyor Garcia, sir, men uzr so'ramoqchiman. Chin so'zim, meni bularga umuman aloqam yo'q. Hammasini xotinim o'ylab topdi. Bularning barchasi shunchaki anglashilmovchilik. Uzring qabul qilindi, Reynolds. Agar jiyanim Viktorni bo'ynida bo'lgan flash xotira qayerdaligini aytsang bas. Nima? Thank you.
Hop, sen şu tamanga bar. Men bu yoqqa boraman. Chiqinglar. Yo, yo, yig'lama. Iltimos, yig'lama. O'zi bilam yoqimta qiz ekansan. Nega jiyanim o'zini yo'qotib qo'yganini endi tushundim. Unga qo'l tekkiza ko'rma. Iltimos, bizga tegmang. Yo, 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 lekin o'zingiz shunga majbur qilmang-da, quloq sol gapimni eshit, kel gaplashib olamiz-a. Jiyanim, seni olib qochgandan afsusdaman, bilganimda bunga yo'l qo'ymasdim. Lekin men Viktorni bekorga boshliq qilmadim. Oramizda eng aqllisi u. Men unga ish tanardim. Unga hatto o'sha taqinchoqni o'yiniga taqib yurishga ruxsat berdim. Hammasi joyida. Nima haqida gapirganimni tushunding, ya? Flash xotirami? Demak, uni ko'rgansan. Har kim ham flash xotirani bo'yniga osib yurmaydi. Qayerda? Qayerda ekanligini bilasan? Mayli. Bilsang ayt. Yo'q. Agar u kimdadir bo'lsa ham o'sha Makri deydi bo'ladi. Ularni uyga olib kiring. Shu yerda to'xtaymiz. Qimirlama. Avval hech kimni otmaganmisan? Tashla. Qurolni tashla. Kroz. O'sha yerda. Unda o'zing bilasan. Flash xotiramdami yo'qmi? Shuni tekshir. Agar yo'q bo'lsa, o'ldir. Bajonidil. Seni do'stlaringmi? Meni umuman do'stlarim yo'q.
آقاینه بزگه فقط فلش خاطره کرک نمده الجره یبده بونم ها بلمدم اولار بلندلیکته ترده بویردن کچیمز کرک شاشمه شریگم چه؟ شریگین خلاک بولده Bu yerda qolsang, o'zing ham bo'lib ketasan. Sen akamni o'ldirding. Yo'q-e. Endi seni ham o'ldiraman tirrancha. Qani boshladik. Kroz. Beni işleyipsen mi? Kroz. Kroz. Beni yardımcılarım hem cim gitti. Laba. Sen bilen Agilar baradı endi. Tezra barıp Kroz'nı kıdırın. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Qani ketdik. Osha qoltni taniyman deganding, ha, ko'p yillar oldin bir marta hayotimni saqlab qolganda, mashinamda hovuzga tushib ketgandim, u meni chiqarib olgan. Tinimsiz ichganingiz uchun mashinada hovuzga tushib ketgansiz. Uni qachon deb aytding? Nima uchun? U askar edi. Hatto ancha-muncha mukofotlar olgan. Ammo u yoqda o'zini yo'qotib, xadadan o'nchib ketgan. Unvoni katta zobitni o'lasi qilib do'pposlagan. Shuning uchun uni qamoqqa olishmoqchi bo'lgan. U kamburchiga va harbiy kiyimiga isnod keltiradigan buyruqqa bo'ysunmagan.
To'g'ri buni siz tushunmaysiz. U vijdonan burchini bajargan. Ular esa shunchaki undan yuz o'girdilar. Hozir u yollanma qatar. Qurolli bosqin, o'g'irlik. Ba'zan odamlarni do'pposlaganim uchun pul oladi. Qisqasi, xit darbadar. Hech qayerda uzoq qolmaydi. Uni ushlashni iloji yo'q. Yo'qotadigan hech narsasi yo'q. Shuning uchun taslim bo'lmaydi. Uni taslim qildiradigan hech narsa yo'qmi? U kim biz uchun qaytib keladi? O'shanda hammangizni o'ldiradi. Uni ko'ryapman. Bu o'sha olifda. Uni o'ldir. Uydagi qizlar, ular hali tirikmi? Flash xotirada nima bor? Hammasi. Hammasi. Ismlar, bankdagi hisob raqamlar, bizni barcha makonlar manzili. O'sha ma'lumotlar faqat shu flashka xotirada bor. Garsiya usiz aytarli hech kim emas. Menga rahm qil. Iltimos. White Logan, qanday eshityapsizlar? White Logan, qabul. Xaliyam yordamchilarimdan hech qanday xabar yo'q. Shuncha otishmadan keyin ular ham o'lib ketgan bo'lsa kerak. Askarlar halok bo'ladi, Sharif. Ular sizning askarlaringiz emas, ular politsiyachilar. Bu yerga esa sen tufayli kelishgan. Oqibati shunday tugashini bilmasmiding? Boshqa ilojim yo'q edi. Oxiri haqida o'ylab ko'rishing kerak edi. Xulosa qiling. Axir sizga aytdim, endi bunoq ishlarga aralashishni xohlamayman. Unsiz ham qo'limdan kelgan hamma ishni qildim. Ana qizlar, ular qo'lingizda hech qayoqqa ketisha olmaydi. Ishonchim komil. Qolgan askarlaringiz bemalol uddalaydi. To'g'ri. Bugun xizmat haqingni oxirigacha oqlading. Yo'q. Umrbod. Aytgancha, o'g'ling qalay yuribdi. Bu yo'lga bir kirdingmi, keyin osonlikcha chiqib keta olmaysan, Sharif. To'g'ri, bu ishni o'zimiz hal qilamiz, lekin sen ham zimmangdagi vazifangni unutma.
bos. Orningdan tur. Uni ham olib kel. Makredi. Makredi. Shu yerdaligi yana bilaman. Agar chiqmasang, ularni o'ldiraman. Ular baribir bizni o'ldiradi. Og'zingni yop. Bu so'nggi imkoniyating. Chiqmasang, jiyaningni o'ldiraman. Jiyanimni o'ldirganing singari. Yo'q. Xo'p. Sizlarga flash xotira kerak, to'g'rimi? Oy, sendami? Balkim. O, qayerda? Ko'zingizni kattaroq ochinglar, bu olifda nimalarga qodirligini bilmayman. Ayt, qayerda? Avval ularni qo'yib yubor. Agar u senda bo'lsa, avval seni otib tashlab, keyin jasadingdan olishim ham mumkin. Hozir biz bilan savdolashadigan ahvolda emassan. Agar u menda bo'lsa, avval ishonch hosil qilganing ma'qul. Ortiz. Flash xotira. Orqaga qayt. Qaytib kelganing uchun rahmat. Rahmat aytishga hali erta. Ular o'tni o'ldirishdi. Agar ular o'ldirmaganida o'zim o'ldirgan bo'lardim. Ramos, Pablo, orqa tomondan o'tinglar. Xo'p. Shunchaki uni yoqib tashlasak-chi? Ya, unda flash xotira ham yonib ketadi.
Angie, orqa tomondan kelishyapti. Yuqoriga chiqinglar. Bo'linglar. Yordam chaqirishga urinib ko'rish kerak. Kimga qo'ng'iroq qilamiz? Politsiya allaqachon biladi. Shtat politsiyasini chaqirsak bo'ladi. Ilojimiz yo'q. Koltni qamab qo'yishadi. Bu yerda undan yomonroq odamlar bor. Shular bilan ovora bo'lishsin. Ichkariga kirdik. Boshqa otmay turinglar. Yigitlar allaqachon ichkarida. Qutqaruv xizmati nima gap? Bizga yordam kerak. Shtat politsiyasini iloji boricha tezroq yuboring. Andy Road 1165. Iltimos, go'shakni qo'ymay turing. Yo'q, shoshmang. Uzr og'ayni, bugun o'yiningga bora olmayman. Kechqisi yo'q, dada. Shu desang. Xafa bo'lmayman. Bilaman, ishingiz juda ham ko'p. Meni yaxshi ko'rishingizni ham bilaman, dadajon. Ha. O'zing ishlaring qalay? Avval o'yinga tayyorlanaman, keyin maydonga borib. Sheriff Kelly. Senga keyin qo'ng'iroq qilaman, maylimi? Mayli, dada. Xayr. Sizni yaxshi ko'raman, dadajon. Xayr, o'g'lim. Nima gap, Chelsi? Salom, Sherif. Kechirasiz. Avval White bilan Loganni chaqirishga urinib ko'rdim, lekin javob berishmadi. Ha, ularni topshiriq bilan toqqa jo'natgandim. Yana menga Makridi firmasidan qo'ng'iroq qilishdi. Qizini aytishicha, ularga yordam kerak ekan. Yana nima dedi? Aytarli hech narsa, lekin qattiq hayajonda edim. Zavala, yuqoriga qaratib ot. Ular qanday yashashini bilasan-ku. Old ichib olib to'palon qilayotgan bo'lsa kerak. Shoshmang, Sherif. Bir daqiqa. O'q ovozini eshityapman. Bu endi oilaviy janjalga o'xshamayapti. Qizni o'zi shtat politsiyasini so'ragan edi. Garchi Reynoldslar shundoq yoningizda yashaydi. Xo'sh, unga nima deb qo'yay? Sherif. Aytib qo'y, hozir yetib boraman. Reynolds xonim, xotirjam bo'ling, yordam allaqachon yo'lda. Ular kelishadi. Yaxshi, yaxshi. Sherif, aloqa uzilib qoldi.
Ramos. Pablo. Ramos. Pablo. Cevap verin. Öyüne bastırıp kiremez. Ular kelish yapti. Chiqmanglar. Ularni burchakka qisib qo'ydik. Ikkinchi qavatdamiz. O'qdoring bormi? Yo'q. Yaralandingmi? Chidasa bo'ladi. Kechir. Hammasiga men aybdorman. Qizimga yaxshiroq bo'lishni istagandim, lekin hammasi chappasiga aylanib ketdi. Yo'q. Yo'q. Bugun bu yerda ulardan boshqa hech kim bo'lmaydi. Gapimni tushundingmi? Aniqmi? Ey Makredi. Menga faqat flash xotira kerak. Do'konga bor unda. Unda nima bor o'zi? Namuncha shumatoqga yopishib olishdi. Shu ablahlarni hamma kirdikorlari yozgan ekan. Har qanaqa ma'lumot bor emish. Tomga chiqinglar. Bu yerdan ketinglar. Bo'linglar. Senchi. Mendan xavotir olma. Ularni ushlab turaman. Shtat politsiyasiga qo'ng'iroq qildim. Hadima yetib kelishadi. Allaqachon kech qolishdi. Boringlar, bu yerdan ketinglar.
Bola qol, to'xtab qolma, bor. Bor, Angie. Ket, ket. Taomga qarab o'tinglar. Ket! Yukarıga! Uzoqqa ketib qolmasang, hushyor bo'ling. Lanat. Old buni o'tgan hafta tuzatib qo'ydim degandi. To'xta. Qurolni tashla. Tashla.
Tashqariga chiqing, tezroq. Faqat bittang kereysan. Meni o'g'lim bilan qo'rqitmasligin kerak edi. Flash xotira qayerda? Колта. Shiyanni taqinglar. Tezroq. Hey! O'zing tanla. Yaxshi ko'raman, dadajon.
Bu senga asqotib qolishi mumkin. Штат полициясы. Айны вақтыда. Хоп, майлы. Полиция көзіге көрмегені мақұл. Менге хам улар білен гепіләш, сен өләген чәрек осанымас. Қой, Колт. Енді тез-тез келіп тұрын. Өзіңіз нәқтиот қылың. Bo'ldi, men ketdim. Lada Largus, oila uchun. Xona interyerini ta'mirlash vaqti keldi. Ichanki, yangicha yondashuv. Oila, muhabbat, Barashmilk. Film Favora Film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Filmga aktyorlar: Sanjar Sadullayev, Muhammadjon Xo'jayev, Elbek Mirzohidov va Zohimor Mo'minova ovoz berishdi. Режиссер ва овоз режиссеры Джамшид Тангибердиев. Режиссер ярдамчысы Рано Сулинова. Монтаж устасы Хамидулла Латипов. Техник ходом Мухаммад Али Рашидов. Мухарир Бахтияр Керимов.